Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum akalar, ukalar, qurilish qilayotgan do'stlarimiz, barchalaringga bugungi kun, ya'ni yaxshi Saidul ayyom juma kuni muborak bo'lsin deya videoroliklarimizni boshlaymiz. Hafta kuniga juma, xudo xolasa 9-may xotira va qadrlash kuni. Ya'ni biz bayramimiz bilan barchalarini tabriklab qolamiz. 2025-yil bugungi videoroligimiz g'ishuryapmiz. Mana xudo xolasa obyektimizni yangisini boshladik. Sizlarga tushuntirib o'tsak, short videolarimizda negativchilar bo'pti, savollar bo'pti, ularga javob berib o'tib ketamiz xudo xolasa. Mana bu xonamiz mehmonxona, yonida bitta spalni bor. Bu yerda bolalar xonasi, ya'ni detskiy xona. Mana bu joyimiz esa oshxona bo'ladi. Issiq suv, sovuq suv montajlab bo'lgan. Mana demoxod, podvalimiz bor pastda. Oldin videolarimizda ham ko'rsatdik. Mana bu joyda koridorimiz bor. Mana g'ishtonnida. Koridorimizdan to'g'ri bu joyga, mana uyimizga kiriladi. Eshik bo'ladi bu joyda. Mana bu joyda pergorodka devor. Mana bu joyda esa 90 eshigimiz spalniga kiriladi. Alohida mehmonxonasi bor. Hop, o'rtada oshxona, oshxonadan ham mana bu tomonga o'tib ketsa bo'ladi. Bu joyda ham bitta koridorimiz bor. Mana kolonna, ro'parasida bitta kolonna. Qish uriladi pergorodka. Mana bu joydan ham pergorodka uriladi. Xuddi o'sha yoqdagi singari mana bu joyda ham bitta mehmonxona, bu yer spalni. Mana bu yerda dushimiz bor. Ya'ni hammomimiz. Porchkalari mana. Orqa tarafda joyimiz bor edi. Qurib tashladik. Mana tandir o'choqlarimizga xudo xolasa qo'ldan kelganicha o'sha chizmadagi qurilishimizni uy egasiga topshirishga harakat qilib qo'llarim bilan astadan ishlayapmiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, yo'qsa bitta like bosasizlar. Qo'llaringdan kelsa shu like'laring bizni ko'proq odamlar ko'rishga sababchi bo'ladi. Endi bizni kommentariyga yozishibdi, shu Instagram g'ishingizni tashqi fasadini ham urgan joyini ko'rsating deb. Mana bizni o'sha Instagram g'ishimizda urilgan joyi. Negativchilar yozishibdi, chok bosmagan deb. Bu yerda mana chok bosgan. Sabab mana g'ish u yoqdan kelyapti, bunisi bu tomondan kelyapti. Mana g'ishimizni kesib tashlaganmiz. Tepa tarafdan ko'rinishini bilamiz mana. Buni almasni ichida kesib, bitta bu yoqdan chok bosadi. Sizlarga bitta butun qilib, bitta butun ishdan ko'rsatib qo'yaman mana. Mana bu g'ishimiz. Mana bu kesilgan g'ishimizni qanday qilib bu tomondan bosadi. Mana shunda bir-birini bosib ketadi. Mana uni ham bosyapmiz. Keyin yoniga yana bitta tushadi. Mana bunday bo'lib tushadi. Buni bosadi. Buni tepasi ham tushadi. Shunda shu Instagram paydo bo'ladi. Mana bu joyda 3 ta deraza bo'ladi. Mana tepasida bitta deraza, buni tepasida bitta derazamiz, tepasida bitta derazamiz arkali bo'ladi. Bu tomonda ham xuddi shunday, o'rtada oshxonani katta 2 metrli balandligi, enigasi 3 metrli derazasi bo'ladi. Mana bu esa zinamiz. 10 ta pog'onadan iborat. Mana shu burchatkani hisobi, qolgani pog'ona. Mana yana bu tashqari tarafda mana bu Instagramimiz. Xuddi ana shu holatda yaqinroq qilib ko'rsatamiz. Chok bosgan. Negativchilarimizga ko'proq yozishibdi. Rahmat deb qo'yamiz ularga ham. Mana bu tomon urilgan joy. Bitgan joy. Kommentariyada ustalarimiz, o'zimiz ustalar yozishibdi, rastorimiz qotib qolyapti deb. Biz rastoriga o'sha 30% turpoq qo'shib uramiz. Sababi shampun, ohak suvini ishlatsa ham bo'ladi. Ko'proq ustalarimiz shampun ishlatishar ekan. Bu shampunimiz, gelimiz, ya'ni u menimcha to'g'ri kelmaydi. Sababi u loy mustahkamligini yo'qotadi. Sementimizni o'ldiradi. 30%, 40% sement o'ldiradi. Mana shu joylar ham urilgan. Mana rastorimizni ko'chirib bo'lmaydi tindab mana. Haqiqiy qotgan metin bo'lib. Mana ichkari tarafi bu. Ichkari tarafga mana qizil g'ishlarimizni ichkariga, ya'ni mana bunday sifati yo'q ishlar ichkari tarafda qolgan, fasadga yaxshisidan urganmiz ilojim boricha. Bu g'ishimiz ichkari taraf ko'rinish, ichkari shunchalik. Xudo xolasa g'ishimiz zo'r.
Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa bitgan ko'rinishini ham video davomida qo'yib boramiz. G'ishimiz bitgan holatdan keyin, sesma poyezdlar kulgandan keyin lombos, ya'ni to'sim tashlab murlatlar tortib, tom sovuqqa harakat bo'ladigan joydan kirisha o'tganimizda ilojini boricha sizlarga yetkazishga foydamiz tegishiga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, kuzatib borasizlar. Xudo xolasa yana bir marta aytamiz, yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni to'ldirib tashlaysizlar. Xudo xolasa kutib qolamiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' va salomat bo'lasizlar.